Telefonni bitta ko'ray. Faqat Telegram, Instagram, WhatsApp, galereyaga kirmaysiz. Nimaga kerak? Настройка ga kerakmi? Yo bo'lmasa будильник ka kirib будильник qo'yib beraymi? Nima baloli? Menga ishonmaysiz a? Rus tilida bir gap bor. Никто не жвижим. Demadingiz? Yo bo'lmasa hali mushukka o'xshab demadingiz? Ma'nosi hech narsa abadiy emas. Alvido. Va, onasini emsin, погода ga qarab ish qiladimi? Gapiga qornim og'rib qoldi. Men jicha siqilib kelay. Yomg'irlar, yomg'irlar. Hamdam uchovdi-yu, nima men ucholmayapman? Yog'ar demay, demay. E, bo'ldi. Siqilavermang. Dadam siz bilan gaplashar ekanlar. Yuring. Mana sizga aytgan yigitim. Qizim baxtli qilish uchun nimangiz bor? Bitta holim bor, keyin kontrayim bor, keyin bir ikkita banklardan qarzim bor, kredit olganman. Shu turishingda qizim baxtli qilmoqchimisan? Necha yoshsan o'zi? 20.